hukumatlar tinglovchilar falsafa bo'yicha video darslarimizning ikkinchi fasliga keldik. Bu faslda biz globallashuvning falsafiy jihatlari, ya'ni globallashuv muammolari bo'yicha siz bilan gaplashamiz. Bu muhim bir falsafaning demak tarmog'i desak ham bo'ladi, muhim bir yo'nalish globallashuv muammolari bu aynan fanni amaliy jihatdan o'zlashtirishni o'z ichiga qamrab oladi. Endi avvalo bu mavzu bo'yicha endi globallashuvni o'zi ta'rifi, uning demak o'sha fan nuqtai nazaridan o'ziga xos ahamiyati haqida qisqacha to'xtalsak. Sizga ma'lum, mana o'sha so'zni bog'oy ma'nosida bilishingiz mumkin. Global bu o'sha kubra, ya'ni yer yuzi, yer kubrasi degan ma'noda globallashuv bu o'sha kuralashish yoki xalqaroqlashish, biron bir o'sha mahalliy doiradagi muammoning yoki biron bir masalaning demak o'sha butun dunyoni qamrab olishi. Ne biz o'sha globallashuv deb tushunishimiz mumkin. Yana bir quyidagi ta'rifni aytishimiz mumkin. Globallashuv bu turli mamlakatlar, mintaqalar, xalqlar o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikning ortishi. Qisqagina ta'rif. Ya'ni bu bog'liqlik masalan turli sohalarda namoyon bo'lishi mumkin. Iqtisodiy sohada, ijtimoiy ma'naviy sohada, informatsion texnika sohasida, madaniy sohada namoyon bo'lishi mumkin. Masalan, mamlakatlar o'rtasidagi o'sha energetik qaramlikning ortishi mana bugungi o'sha 20-chi asr oxiri 21-chi asr boshida eng muhim demak masalalardan biri hisoblanadi. Ya'ni energetik qaramlik o'zaro bog'liqlik turli mamlakatlar mintaqalar o'rtasida masalan. Ilgari endi kapitalistik o'sha demak o'sha kapitalistik bozor munosabatlariga ega bo'lgan mamlakatlarda bu bog'liqlik yuqori edi. Biz meni shaxsiy fikrim bu o'sha globallashuvni hatto biz mana bir necha tadqiqotlarimizda bu haqda yozganmiz. Demak, o'sha hatto geografik kashfiyotlardan keyin ham paydo bo'lganligini, ya'ni shu davrgacha borib taqalishini biz aytib o'tganmiz, chunki bu geografik kashfiyotlardan keyin aynan bu mamlakatlar o'rtasidagi, ya'ni o'sha ochiq iqtisodiyot, ya'ni o'sha natural xo'jalikdan ochiq bozor iqtisodiyotga o'tish bosqichi kuzatilgani biz aytib o'tishimiz mumkin. Endi globallashuv bugungi zamonaviy davrga kelib quyidagi tarixiy shart-sharoit bilan bog'liq deb aytishimiz mumkin deyman. Bu atama demak o'sha dastlab 60-70 yillarda Amerika iqtisodchilari tomonidan qo'llanilgan bu atama, ya'ni dunyo iqtisodiyotini AQSh Amerika Qo'shma Shtatlari iqtisodiyoti bilan bog'lash nuqtai nazaridan bu farazlar ilgari surildi. Chunki o'sha o'sib borayotgan iqtisodiy o'sha deylik o'sha yuksalishga endi eshayotgan ayrim transmillik korporatsiyalar, ayrim qudratli davlatlar shu paytda demak o'zini yanada rivojlantirish uchun yangi energiya manbalari va boshqa mintaqalarni o'rganishga, ularga demak o'sha xomashyo nuqtai nazar, inson resurslar nuqtai nazaridan bog'liqligini tushunib yetganlar. Shu nuqtai va bu siyosiy tomondan ham ko'rishimiz mumkin. Bu mana sovuq urush davrida qaysi ma'noda bu o'sha dunyo ikkiga bo'linib qoldi, lekin bu demak o'sha 90-chi yillarning boshlariga kelib o'sha sobiq ittifoq parchalangandan keyin umuman ikki qutbli dunyo tartiboti buzildi va bu deylik o'sha dunyoni siyosiy jihatdan o'sha globallashuvni biz kuzatishimiz mumkin. Endi bugungi kunda mana 21-chi asr boshida dunyo mamlakatlari ayniqsa o'sha mafkuraviy sohada qator o'sha muammolar yuzaga kelganligi uchun birgalikda ko'p muammolarni hal qilishga intilmoqda. Biz buni o'sha siyosiy o'sha diplomatik vositalar orqali amalga oshirayotganligini va shunga intilish kuzatilayotganini bilishimiz mumkin, chunki oldingi sovuq urush davrida biz buni judayam kamdan kam kuzatganmiz. Ya'ni e'tibor bering, mana BMT doirasidagi islohotlar yoki o'sha turli xalqaro mintaqaviy tashkilotlar doirasidagi biz mamlakatlarni o'sha tashabbusini aytishimiz mumkin, masalan taraqqiyotni g'arbdan sharqqa ko'chayotganligini aytishimiz mumkin. Bu globallashuv muhim bir bosqich hisoblanadi. Biz masalan deylik yangi o'sha tendensiyalar kuzatishimiz, ijtimoiy hayotda masalan o'sha inson huquqlari, inson o'sha kapitalini mos yo'nalishda demak yo'naltirish masalalari bugungi kunda, ya'ni o'sha BMT doirasida o'sha biz ilgari 2000-yinchi yilda mingyillik taraqqiyot dasturlari qabul qilingan bo'lsa, mana 2016-yil 2030 yilgacha barqaror rivojlanish dasturlari qabul qilingan va bu globallashuvni yanada o'sha amaliy jihatdan qaror mamlakatlar tushunganligini anglatadi. Endi bu fan doirasida biz o'sha albatta bu globallashuvni ayniqsa o'sha ijtimoiy hayotda qanchalik insonlarni hayotiga ta'sir ko'rsatyapti, bu ayniqsa madaniy o'zgarishlar orqali biz buni sezishimiz mumkin. Shuning uchun bu faslni biz taklif qilamiz. Masalan, bu globallashuv bilan bog'liq bo'lgan seminar mashg'ulotlari ayniqsa
debat şeklinde o'tkazishni biz tavsiya qilamiz. Chunki bu auditoriyaning o'sha muammolarni qanchalik qamrab olganligi, qanchalik tushunishi bu talabalar, ayniqsa yosh avlod vakillari, bu ya'ni o'sha biz kelajak yoshlardan, yoshlarning qo'lida deb aytamiz doim va bu ularning fikr mulohazalari albatta muhim, chunki mana rivojlanishning o'sha inklyuziv, demak prinsiplar asosida, ya'ni qamrab olishi. Misol uchun biz o'sha paxta kompaniyasi davrida, o'sha sobiq ittifoqda biz qancha muammolarga qolganligini bilishimiz mumkin. Bugungi kunda masalan o'sha ayrim mamlakatlardagi ayrim o'sha ostki millatlarning huquqlarini himoya qilish yoki umuman olganda deylik o'sha demokratik prinsiplarni ilgari surishda mavjud demak o'sha xalqaro hamjamiyatni hamkorligi va shu bilan birga har bitta mamlakatning o'ziga xos o'sha shart-sharoitlari, mahalliy demokratik xususiyatlarni inobatga olish bu globallashuv jarayonlari murakkab ekanligini ko'rsatadi. Shuning uchun bu mavzuni o'rganish va uni amaliy jihatdan bu vaqtda ko'nikmalarga ega bo'lish muhim deb hisoblaymiz. Yetarlicha adabiyotlar berilgan. Biz mana Akademiya Edu saytida ham mana biz o'sha shaxsan o'zimni ham maqolam bor yoki boshqa olimlar, ustozlarimizni demak maqollarini biz aytib o'tishimiz mumkin. Masalan, siyosat falsafasi yo'nalishida yoki mana iqtisodiy rivojlanish bilan bog'liq demak mavzular doirasida demak o'sha globallashuv muammolari demak muhokama qilinadi. Biz bu faslda o'sha ko'proq demak amaliy jihatdan o'zgartirishni biz tavsiya qilamiz. Shu joyda bizni demak o'sha ikkinchi fasl bo'yicha video mashg'ulotimiz tugaydi. Keyingi mashg'ulotda ko'rishguncha xayr, e'tiboringiz uchun rahmat.